Uyda ishim yo'qmi deyman, Azizbek? Yo'q, yo'q, nima? Shu bolalarni bog'chaga tashlagani ketdi kelinimiz. Ha, choy damlashlarini ham bilasiz o'zingiz. Voy. Hoy, hoy. Albatta, o'ke. Sigir suv ichmagan qo'llaridan bir choy ichib yotsa de. Yaxshi. Kokil yoyar yonimda. Ko'rsatuvimizning bugungi qahramoni poytaxtimizning Yunusobod tumanida joylashgan 4 qavatli binoni 4-chi qavatida istiqomat qilar ekanlar. Aynan mana shu xonadonda. Eshik qo'ng'irog'ini bosamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Azizbek Xormen kayfiyatlar qanaqa? Endi telekanaldan Toshkentda ko'rsatuvdan sizga keldik. Keling. Yo'q, kirishdan oldin bir narsa so'rab oling. Yo, quruq kelganim yo'q, mana har qanday ustida sovg'a olib keldim. Nima 4-chi qavat? Juda qiynaldim, to'g'risi Azizbek. 1-chi qavatga ko'chib chiqsa bo'lmaydimi? Yo'q. Endi 4-chi qavat bo'lgani yaxshiki, tepasidan suv o'tib ketmaydi. Nimaga? Tomdan chakka o'tishmi? Yo'q. Mana qarang. Chiroyli qilib tom yopib qo'yganmiz. A, 3-chi qavat, 2-chi qavat bo'lsa, demak, qo'shnilardan ozgina ancha jabr ko'rganga o'xshaysiz. Shunaqa bo'lgan. Yaxshi, ichkariga kiramizmi? Keling. Qani, boshlaymiz. Qani. Xo'sh, xush kelibsiz, aka. Yo, qoyilman. Bormisiz? Yaxshiman. Men ko'rib xursand bo'ldim. Men sezdim, lekin kelasiz dedim men. Meni ham uyimga kelarmikin, Botirxonagan derdim. Yo, men kelganimdan juda ham xursandman. Endi kirishim bilan beradigan savolim, bu xonadonda kim yashaysiz? Nechi kishi? Bu xonadonda, aka, avvalo ota-onam, keyin keliningiz. Farzandlar. Farzandlar. Nechta bo'ldi farzandlarda? 3-ta bo'ldi. Yaxshi. 2-ta o'g'il, 1-ta qiz. Yo, 2-ta qiz, 1-ta o'g'il. A, 2-ta qiz, 1-ta o'g'il. Yaxshi. Men sizning xonadoningizga quruq kelganim yo'q, mana ko'rdingiz. Sovg'alarim keldim va sizning xonadoningizdan ham quruq ketish niyatim yo'q. Xo'p. Sizning ijodingiz bilan bog'liq bo'lgan Toshkentda ko'rsatuvimizda bilasiz, siz uchun qadrli bo'lgan antiqa sovg'alarni olib ketishim kerak. Albatta, savol javob orqali amalga oshiramiz. Sovg'alar qayerda? Bizning xonadondan hech kim norozi bo'lib chiqib ketmang. Yuring, aka. Boshlaymiz. Hozir yomg'irdan kirib kelyapsiz. Bir pela choy bering, yuring. Yuring. Keling, Botirxon aka. Xush kelibsiz, aka. Xushxonami? Kelibsiz, ha, keling. Yaxshi. O, eksponatlar ko'p ekan-ku. Yaxshi. Choy poy berasizmi? Botirxonaga 1 minut. Men hozir choy. 1 daqiqa. Choy olib kelasiz. Ha, 1 daqiqa, hozir choy damlab kelaman. Yaxshi, mayli. Olib keling. Shokoladlardan yerga qo'ying. Xo'p. Havoning harorati ancha salqinlashgan, sababi kuz mavsumining oxirgi kunlarini birgalikda o'tkazyapmiz. Sanoqli kunlardan so'ng yurtimizga qish mavsumi kirib keladi. Havoning uyda ishim yo'qmi deyman, Azizbek? Yo'q, nima? Shu bolalarni bog'chaga tashlagani ketdi kelinimiz. Ha, choy damlashlarini ham bilasiz o'zingiz. Voy. Hoy, hoy. Albatta, o'ke. Sigir suv ichmagan qo'llaridan bir choy ichib yotsa de. Yaxshi. Oling, o'ke. Qaytarmaysiz? Yo'q. Qaytarilmay. Men o'zim qaytarib keldim, o'ke. Qaytarib keldim. Sizni oldingizda vaqtingiz olmaydi, o'ke. Suvdan kirib keldingiz har holda. Azgina sal qizib oling, o'ke. Qaysi faslni yoqtirasiz? Men to'g'risini aytsam, yozni yaxshi ko'raman. Sababi? Yozda mavsum. Bir bamayli xotir yurasiz-da. Bemalol. Erkin his qilib, yengil kiyinib. Yengil kiyinib. Qish mavsumida mana sovuq kunda boshlanyapti. Qish mavsumida endi o'zingizdan qolar gap yo'q, uydan chiqayotganingizda qalin kiyimlaringizni kiyishingiz kerak, telpi kiyasiz, choch buziladi, u bu. O'shanga yozni yaxshi ko'raman. Qishni ham yaxshi ko'raman. Qishni ham har bir faslning o'zining o'rni bor, o'zining bir anaqasi bor, fayzi bor. Sizni lekin repertuaringizda mana shu mavsumlar haqida qo'shiqlar yo'q-a? Yo'q. Bahor, kuz, qish, yoz haqida qo'shiqlar yaratmagansiz. Yo'q. Asosiy mavzu faqat shu sevgi, muhabbat. Yo'q, sevgi, muhabbat emas. Qaynona kelin. Har xil bor. Lekin mavsumiy qo'shiqlar yo'q. Mavsumiy yo'q. Yaxshi. Xo'sh, Toshkentda ko'rsatuvga. Birinchi savolga qo'yadigan savolingiz. Birinchi savolga qo'yadigan savolim. Bekorga oshxonaga taklif qilmagansiz, xoinoy, shu oshxona bilan bog'liq qanaqadir bir sirli sovg'a bo'lsa kerak. Mening bitta sovg'am bor. Mana. Nima ular kallasini qilyapti? Bular meni kayfiyatimni ko'taradigan insonlar ikkalaligi. Kim bular? Baxtli qarilik deydimi? Baxtli qarilik? Ani nima edi? Yoshini yashab, boshini oshab, birga ani mazza qilib o'tirishibdi. Oboqimlar bilan amakimlar. Buni ta'rifi bor, aka. Mana bunday qo'yasiz. Bir qo'shiq, yangi qo'shiqlar yozilayotgan paytda kelgan bir kayfiyatingiz yo'qroq paytda kelib turib
Dutor çalıp ultursam, yavrum kildi yanım gel. Kalay bu lemaki opa kıdıp, nak buysam, hep bereket op bolan de ultursaydı. Yaşı, demin bunu sizi bu kılıç geldiniz. Bu kayırga mı ki gelsiniz bu? Antika, cüleyen bir antika eksponat. Bunu dostlarımız bile Xitoy safariga aylangan borganmiz. Bu puliga degan ekan o'zi. Mana bu yerdan kapilka degan joy bor ekan. Kapilka deydi turishasiga, o'zbekchasiga xazina. Xazina. Bular hech narsa yo'q deb turishadi. Ha. Pul bormi? Yo'q. Shuni qo'yaman. Lekin yutqizib qo'yishingiz mumkin. Xo'p. Agarda siz savolga noto'g'ri javob bera olsangiz, mana bu Cholbe Kampir bizni muzeyga ketadi. Razısız. Yutqizmasligiga harakat qilaman. Kelishdik, tayyorsiz. Tayyorman. Aziz teletomoshabin do'stlar, siz MTT oilaviy telekanalda Tosh oyna ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. Ko'rsatuvimizda bugungi qahramoni ajoyib xushovoz xonanda Azizbek Bekmurodovga birinchi savolni e'lon qilaman. Savolimiz xazinomiz mantiqiy qiziqarli savol. Har xil variantni o'ylab ko'rsangiz bo'ladi. Faqat to'g'ri javob e'lon qilsangiz, mana shu antiqa eksponat xonadoningizda qoladi. Agar noto'g'ri javob e'lon qilsangiz, unda biz buni muzeyga olib ketishga majbur bo'lamiz. Xo'p, bo'laman. Tayyormisiz? Tayyorman. Savol quyidagicha. Sigir nega yotadi? Nimaga yotadi? Charchasa yotadi. Charchasa yotadi. Xo'sh, yana o'ylab ko'rsangiz bo'ladi bemalol. Azbek o'sha yashayotgan joyiga yotadi. Molxonaga deydimi? O'sha yerga yotadi. Nega yotadi? Sigir nega yotadi? Dam olishga? Dam olishga yotadi, charchagani uchun. Charchagani uchun. Qaysi bir dam olishga ham charchagani uchunmi? Charchasi yotsa kerak. Ha, bo'ldi. Demak, sigir charchaganda yotadi. To'g'rimi? Shu variant. Qabul qilaymi? O'zgartiramiz ham. O'zgartiraylikmi, qabul qilasizmi? Yo, qaysi biri? Sal yordam bermaysizmi? Yordam beraman, afsus. Afsus, sababi bu eksponat menga juda ham yoqdi. Sigir nega yotadi? Menga ham juda yoqadi, o'shanga. Bu juda ham bir mashhur savol. Ko'pchilik bilish kerak. Hozir mana teletomoshabin do'stlarimiz ham bizni ko'z uzatib, voy, nahot Kazbek Bekmurodov shu savolni bilmasa. Sigir nimaga yotadi? Nimaga yotadi? Nega yotadi? Demak, oxirgi javobingiz Azbek. Yashayotgan joyiga yotadi, menimcha. Qaysi bir yashayotgan joyiga, dam olish uchunmi yoki charchagani uchunmi, qaysi biri? Yoki yana bormi yo'q deydi. Menda variantli yo'q. Sizda bo'lsa ayting. Charchagani uchun. Bo'l, qabul qilamiz. Kelishdik. Aziz teletomoshabin do'stlar, ko'rsatuvimizda bugungi qahramoni Azizbek Bekmurodov. Noqtiraymi? Birinchi savolimizga noto'g'ri javob e'lon qildilar. Men bundan juda xursandman, sababi bu eksponat menga juda ham yoqdi. Rahmat. Endi joyga olib qo'ying. Yo. Buni olib ketaman endi. Ha, bo'ldi. Endi to'g'ri javob e'lon qilaman. Xo'p. Sigir nega yotadi? Sigir o'tira olmasligi uchun. Shuning uchun yotadi. Sigir o'tira olmaydi, Azizbek o'tirganda o'tirardi. Ayolimda ahvoli. Juda ham mashhur savol e'lon qildim. Afsus, Azizbek Bekmurodov bizni birinchi savolga noto'g'ri javob e'lon qildilar. Mana bu antiqa Cholbe Kampir bizni muzeyga ketadigan bo'ldi. Sochini mayda urib kelarsan lola yorim, taklif qilsam topar bahona yorim. Botirxon aka, ko'rsatuvda hazil savol berilishi men esimdan chiqib qopti. O'shanga ozgina hayajonlandim. Sal hayajonlandim. Mana kelayotgan savollarga qattiq tayyorgarlik ko'rib, o'ylab, fikrlab javob berasiz. Yaxshi. Men to'g'risi qo'yib qoldim mana kichkina beshik kimniki bu? Bu qizim Mohira Bonuniki. Bu o'yinchoqlar. Onalariga havas qilarlar. Kichkina farzandimni beshigiga solib alla etsa, qizim ham o'borib oladi deb beshikni oldiga beshikchasini qo'yib olib alla etadi. Xo'p. Bu o'yinchoqlari. Yo, bu o'g'limniki. Abdulla o'yinchoqlari bu. Yaxshi. Bu qizim Mohira Bonu. Alfavit. O'rganib oldi. Lug'at. Lug'at. Olib kelib berganman, men Mehribon ota bo'lib o'rgatdim. Ha, to'ydan kelganimdan keyin bir xil payt kompyuterlarda o'tirib, yangilik bir qo'shiq yaratilayotganda yoki tayyor qo'shig'ini olib kelib eshitib o'tirganimda qizim yonimga o'tirib oladi. Lug'atini o'qiydi. Siz o'zingiz kompyuteringizda, ular o'zlarini kompyuterlarida. Ha, buni o'zlarini kompyuterlarida Mohira Bonu. Yaxshi. Demak, siz bir yaxshi otasiz. Ha. Farzandlarga g'amxo'r. Ha? Uyim joyim deydigan. Ko'staymasmi? O'zingiz. Ro'zg'or bob. Ro'zg'or bob otasiz.
desem hata bo'lmaydi. Yo'q, yo'q, hata bo'lmaydi. Bejiz bu xonaga ham taklif qilmagan, sababi nimadir bor. Shu ikkinchi savolingizga ha, toshoni ko'rsatuvimizdan ikkinchi savoliga. Men tayyorgarlik ko'ryapman sizning o'rningizga. Qarang, Botir aka. Yaxshi. Beshik qo'ymoqchisiz. Yo'q, yo'q. Buni ko'rsatmay. Shu farzandingizni nima sizlar bermoqchisiz? Yo'q, yo'q. Nima bu? Endi mana bu sovrinim bor. Sovrin? Sovrinlar bo'lganmisiz? Menga sovg'a bo'lgan, sovrin bo'lgan. Ya bu boks, boks bo'yicha bir Ya endi men o'zimni oshirib, men boksyorman demoqchi emasman. Lekin yoshligimda Necha yoshingizda? Yoshligimda emas, hozirgacha. Sport bilan shug'ullanib turasiz. Ha, sport turlariga qiziqaman, shug'ullanaman. Menda anu ishdan bo'sh vaqtimda suzish. Hozirgi sport turi. Shug'ullanadigan sport turi esa, ha. Suzish bo'lsa, yoshligimda boksga qiziqardim, qatnashardim. O'sha bitta musobaqada to'satdan deyik, men sizga yo'masam kulasiz hozir bilaman. To'satdan yutib qolganman. Bexosda. Nimjaroq bo'lib chiqqan. O'shanda berishgan, aka. Necha yoshingizda? Bu ada 12 yoshimda. Buni shundan berasiz ham bu. Yo, yo, yo. Yo, shart. Yo, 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 yo. Savol berasiz, keyin beraman, aka. Bu aziz narsa men uchun. Yaxshi, kelishdik. Mani yoshligim eslatadigan. Siz bolaligingiz. Bolaligim. Bolalikdagi xotiralar. Yaxshi. Savol, tayyorsiz? Tayyormiz. Aziz bey, yana bir narsani oldi orqaga qo'yib qo'yib turing. Yana hazilomuz mantiqiy qiziqarli savollar e'lon qilaman. O'ylab, fikrlab javob bering. Xo'p, bo'ladi. Agarda topa olmasangiz, yordam berib olaman, deng, aka. Bokschi ham ketadi. Xo'p. Muzeyga. Xo'p. Tayyormisiz? Tayyorman. Aziz tomoshabin do'stlar, MTD telekanalida Toshona ko'rsatuv davom etmoqda. Ko'rsatuvimizda bugungi qahramoni, ajoyib ijodkor, xushovoz xonanda Aziz Bek Murodovga ikkinchi savolni katta mamnuniyat ila e'lon qilaman. Savol quyidagicha. Bir kişi ayollar to'g'risida quyidagi so'zlarni aytgan. Ayollarga faqat birgina holatda tosh otish mumkin. Savol: qachon? Bu ham hazilomuz mantiqiy savol hisoblanadi. O'ylab, fikrlab javob berishingiz so'rayman. Javob beraveraymi? Mani o'ylashimcha. Xo'sh. Endi o'zim ham shunaqa irim bo'lgan. Ayollarga shu xonadoningizdan qiz uzatilib ketayotganda, mashinaga o'tirib ketayotganda orqasidan tosh otiladi. O'sha toshdek qotsin degan ma'noni bildiradi. Tup qo'yib, palay yozib, baxtli bo'lib toshdek qotsin. O'sha yerda yashasin deb, baxtli bo'lsin deb. Yaxshi fikrlar bo'ldi. Ha, boshqa variant yo'q. Yo'q, boshqa tosh ot bo'lmaydi ayol kishiga. Hazillashib ham tosh ot bo'lmaydi. Boshqa variant yo'q. Yo'q. Demak, javobingiz shu. O'zgartirmaysiz. Azbe, lekin shunaqa holat borki, agar ayol kishiga tosh otsa, ayol kishi xursand bo'ladi. Nafaqat xursand bo'ladi, baxtli bo'lib ketishi mumkin. Men aytgan javobim deysiz sizga hozir. Nega ko'pchilik masalan uzatilayotganda xafa bo'lib yig'lab ketadi-yu? Yig'lab ketmaydi, hamma bizada shu o ota-bobolarimizdan qolib kelayotgan shu urf-odat. Tosh otiladi. Tatib kelmasin. Ha, baxtli bo'lsin, qo'sha qarisin deb. Yo, lekin mana toshni siz aytasizki, bunda otsa ham bo'ladi, do'stsiz. Siz qandoq, mana qasiga do'st. Xolasiz, mana mashinada otsangiz ham bo'ladi, u toshni. O'sha tosh ayolga tegsa, o'sha ayol o'zini shunaqa baxtli deb hisoblaydi, shunaqa xursand bo'ladi. Tosh. Qaysi payt, qachon ayol kishiga tosh otish mumkin? Hazilomiz savoli. Hazilomiz savol. Nimaga odam bunda o'ylantirib qo'yyapti? Biz shunaqamiz. Toshoyni ko'rsatib, Aziz bey. Qo'yilma. Yo, menimcha shu. Shu. O'z ayol kishiga yordam bermaysizmi? Yo'q, bo'lmaydi-da o'shanga. Ayol kishiga tosh otib bo'lmaydi. Yo'q. Tosh otish mumkin, Aziz bey. Faqat birgina holatda. Qachon? U otgan toshingizdan ayol kishi xafa ham bo'lmaydi, xursand bo'ladi. Okey, men javobim shu. Aziz Bek Murodov ikkita qo'lini ko'pga ko'tarib, ikkinchi savolga ham yana o'sha variantda qolasiz. Qiz bolani hali uzatilayotganda tosh otish mumkin. A, siz ayol kishiga deyapsiz. Ayol kishi farqi yo'q, qiz bola farqi yo'q. Ha. O'sha. O'sha birinchi javob. Agar qiz bola bo'lsa, shunaqa kelin bo'layotganda baxtli bo'lsin, qo'sha qarisin deb
Cevabı şu. O'zgartiramiz. Unaqa deb yurmayman, ikkilanib qolaman. Qaysi biri? Oxirgi yordamim. Xo'p. Ayol kishining tabiatidan kelib chiqing. Balkim siz qiynalmasdan javob berarsiz. Ayol kishiga tosh otish mumkin. Agar uxlab qolgan bo'lsam. Ayol kishi uxlab qolsa, turuvning nachoq qo'ydi. Yaxshi. Javobingiz boshqa yordam beraman, bo'ldi, to'xtatamiz. Rozi. Ayol kishilardan kelib chiqa olmayman. Ayol kishining tabiatidan kelib chiqa olmayman-da. Xo'p. To'g'ri javob e'lon qilaymi? Xo'p. To'g'ri javob quyidagicha aziz tomoshabinlar do'stlar, Azizbek Bekmurodov bizning ikkinchi savolimizga ham yaxshi fikrladilar, lekin yaqin ham kelmadingiz. To'g'ri javob quyidagicha. Ayol kishiga tosh otish mumkin. Agar u tosh qimmatbaho tosh bo'lsa, Azizbek brilliant bo'ladimi? Haligi zumrad toshi bo'ladimi? Qimmat tosh bo'lsa, ayol kishiga qancha otsangiz, ayol kishi xafa bo'ladimi? Ayting. Voyda baxtli bo'lib ketadi Azizbek. Boks. Boks. Mana buni nakab deyishadi Azizbek. Botirxonaga men aytdim-ku o'zi, bu to'satdan yutib qoluvdim. Adashib kulishingizni bilardim. Yaxshi. Unaqa tosh demadingiz-ku siz, to'g'ri tosh dedingiz-ku. Toshmi dedingiz? Tosh dedim. A toshu? Tosh ot bo'lmaydi ayol. Nimaga brilliant tosh oting? Agar ishonmasangiz mana bugun tekshirib ko'rsangiz bo'ladi. Qimmatroq tosh shop kelib turib, xotin, mana senga bitta otsiz. Adam shuni yo'q. Hayır, bu tosh oyni ko'rsatdi, tosh oyni ko'rsatdi, shunaqa qiziqarli xazlomiz savollar. Bularning barchasi faqat NTD telekanalda. Sovg'ani bering. Qoyilman, aka. Sovg'ani. Aziz tomoshabin do'stlar, mashhur sportchi, boksyor, xonanda Azizbek Murodovni yoshliklarida adashib qo'lga kiritgan mana bu antiqa eksponatlari bizni muzeyga ketadigan bo'ldi. Men xursandman. Sizchi? Adashib qo'lga kiritmaganman, mehnat bilan qo'lga kiritganman. Rozi bo'ling. Roziman. Xushal yorga dunyolarimni sevdim desam mayin kular. Ha, Botirxon aka qoyilman lekin. Lekin kayfiyat tushdi azgina, Azizbek. Haqiqatan tushdi kayfiyat. Doira nima qilib turibdi? Xopiz uyida tor, dutor, sozla turish o'rniga doira nima qilib turibdi? Men doiradan boshlaganman. Ha, doirachi bo'lganmisiz? Albatta. Rostdan. Birinchi bog'chani oxirgi yillarida doiraga qiziqqanman. Bog'chada ham mana stullarni chalib yurganman. Olim aka degan ustozim bo'lganlar. Boksga qiziqish kerak bo'lganlar. Ha. Yaxshi. Ha, endi kulavering. Yo, yaxshi. Keyin O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan Elmurod Islomovda. Yo'q. San'at saroyiga borib, onamlarga edurardim. Opa, oboring, oboring, oboring deb oxiri oborganlar Elmurod Islomovga borib, ustozim baraka topsinlar. Hali ham el xizmatidalar. Ko'z tegmasin. Umrlar uzoq bo'lsin. Qo'yib qoldim, hozir xalq uchun ham yangilik bo'ldi. Ko'pchilik sizni baribir Ozodbek Nazarbekov shogirdi deb biladi. Elmurod Islomov O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Elmurod Islomov qolaversa Ma'ruf akam, Ma'ruf akam, Qodir akam hammaligini shogirdligi bo'lganman. Yaxshi. Qanday ishlamizmi? Yo'q, keling, mana doira chalib qo'shiq ijro eting. Xo'p, hamma eshitamiz. Ja, endi ani o'zimni maqtamayman-ku. Adashib ketib qolsam xafa bo'lish yo'q. Ancha bo'ldi doira chalib qo'shiq aytmaganimga. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, marhum san'atkor ustozimiz Muhriddin Xoliqovni Kiyigim nomli qo'shiqlari. Zo'r. Gap so'z boshqa. Qo'ldan kelgancha kam ko'stig uzr. Bir qator. Bexosdan sakrama qoya toshlardan toshlar oyog'ingni ezar Kiyigim. Kelsani ko'zlarim ustida tutay etma oshig'ingdan hazar kiygim. Sizga yordam berib tura qolayin, men aytib beray. Okay, siz chalishni bilasiz. Qani, qani. Men xayolim bu yoqqa ham hayajon bosyapti hozir sal. Bexosdan sakrama qoya toshlardan toshlar oyog'ingni ezar kiygim. Kelsani ko'zlarim ustida tutay etma oshig'ingdan hazar kiygim.
etme aşığından Hazar kigim hey yaşayız. Ya kayıl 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 kayıl. Sizin hazır doyuracılı bizden dostlarımız hemenliği kurusu. Ya o yarışan da o yarışan. Ya kayıl kayıl. Değil mi alam, değil mi alam. Hap az bir. Arkadaş mazhab siz bana şu taşıhane kursatlarımızda üçüncü savalıge. Ben şu doyuramı koymak istiyorsam. Yo bu menge en aziz narsa bu. Bana... Bu neçinci yıl, neçinci yıl oldu bu doyurage? Bu doyurage 90-90 yıl, 89 yıl değilik. Yo yo, 88 yıl iken. 20 yıldan aşıptı. Aştı. Yaşı, 10 yıl koyas. Yitkızık mıysan, başka doyuram versen böyle değil mi? Yo, bu mıydı? Hop. Ya, lege müzeyde doyuru var. 35 yıllık tarihe gibi oyen doyuru var. Dostan Ubaydullayev'in padarı buzurkularları, Rustam Ubaydullayev'in ogen müze. Kurgenme, kurgenme, kurgenme. Kurgensiz. Biz bilasın, kuruk geçiyor. Doğru. Okşap kası bu oldu. Hop buladı. Geliştik. Geliştik. Aziz teletomoshabin do'stlar, NTT telekanalda toshona ko'rsatuvimiz davom etmoqda. Ko'rsatuvimizni bugungi qahramoniga Azizbek Bekmurodovga 3-chi savolni e'lon qilamiz. Azizbek, 3-chi savol haqiqatan ham jiddiy. Xo'p, hazilonu savol emas. Xo'p, jiddiy savol e'lon qilaman. Savol quyidagicha. Inson a'zolaridan biri har 100 kunda yangilanadi. Bu qaysi a'zo? Azolardan biri yangilanadi. 100 kunda. 100 kunda. Endi yordam bermasangiz bo'lmaydi. Azga yordam berishim mumkin, bu mayda narsa. Mayda narsa? Inson azosida, tanasida. 100 kunda yangilanadi. Doirani berishi yo'q, topish bor-u, lekin berishi yo'q. Javobingiz. Bu savolni men bilsam kerak. Çünkü keliningizni o'zi bir shifokorlik bo'yicha sal bo'lsa ham bilimga ega. Botirxon aka soch bo'lsa kerak-a? Soch ancha ketibdi-yu, a? Ha. Ketyapti sekin. 100 kunda yangilanmayapti. Yaxshi. Soch yaxshi, yaxshi. Yana qaysi variant bo'lishi mumkin? O'ylab ko'ring. Mayda dedingiz-a? Qoshdi? Qosh. Yaxshi variant. Yaxshi. Soç, koş. Şu mayda. Lekin koş tushganini ko'rganmisiz? Ha. Koş. Albatta, albatta. Yangilanganmi? Albatta. Mesela çoç oldirsiz, çoç o'rniga yana soç o'sib chiqadi. Ayollar, onalarimiz, opa singillarimiz koş terishadi, yana yangi o'sib chiqadi. Yangilanadi. Ha, yangilanadi. Xo'p, qaysi biri? Sochmi, qoshmi? Ey, bo'ldi, bo'ldi. Kipriklari uzun qiz, sen ko'changa kelay. Xo'sh. Kiprik. Kiprik demalıyız. Ne demek ya? Kiprik her 100 günde çüşedim hanımca. Sebep? Kiprik çüşedik o. Kimi sakınlayın dedi o. Ha ha ha. Adam mı dedi yaşayalım. Az bir yakışı. Variantlarını cüdeyem köp oyladıyız. Saç, kaş, kiprik. Kaysa bırak. Kiprik. Ahri gecemiz. Kiprik. Kiprik. Demalıyız. Çünkü şu kiprikler uzun kız bile. Şu... Halka tanılgansınız. Halka tanılgansınız. Aha. Daha xolası bu aşılam yaltırmaydı. Kibriklere uzun kız gülsen köçenge kelay, köçenge kelay. Yürüme gelin duyalız, uzun yanında bulay. Yine cevabiz? Kibrik. Uzun yaltırmıyoruz. Yok. Belki koştur. Yok. Kibrik. Kibrik. Anak. Kibrik. Yaxşı. Aziz teletomoshabin do'stlar, ko'rsatuvimizni bugungi qahramoni Azizbek Bekmurodov to'xtang, demetri. Bizni toshoyli ko'rsatuvimizda 3-chi savoliga va nihoyat to'g'ri javob e'lon qildilar, tabriklayman. O'ka, rahmat. Albatta, tanjoni savol. Sababi kipri bo'lishiga sabab kipri o'zi aytganingizdek o'zi to'kiladi. Keyin uni olib tashlaydi, kimnidir sog'indingmi deyishadi, har xil urf-odatlarimiz bor, irim-sirimlar. Lekin uniga yana boshqa kipri yozib chiqadi. Qarang. Albatta. Kiprini terishmaydi masalan. Doğru mu? Ben hazır ikide kuzum sizde hayalim doyurdu. Ha, hayal doyurdu. Kursansız. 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 Yakşı az bir, dergen soğuklarınızı razı bulas. Doyur özde kola diyen bu. Sabah bizde müzeyde doyuru bor. Aha. Şimdi biz hem kuru kegenimiz yok, acayip soğuklar yok kegenimiz. Ruhsat verseniz, bana şu soğuklarınızı sizi tapışırsak. Hamdola da. Kanlar kanlar. Rahmet.
Aziz Bey, ko'rsatuvimiz anonasiga ko'ra sizga sovg'alashadigan vaqt yetib keldi. Toshona ko'rsatuvdan siz bugungi ko'rsatuvimizda bitta to'g'ri javob e'lon qildingiz. Ya'ni 3-chi savolga to'g'ri va aniq javob e'lon qilganingiz bilan tabriklaymiz va bitta sovg'a topshiramiz. Bu sovg'a sovg'a ham berasiz Botir aka. Sizning xonadoningizga juda ham bir zarur bo'lgan sovg'a. O'zi sizga emas, kelin poshaga mana bo'lgan. Xom bo'ladi. Doimiy homiyimizdan. Rahmat. Qabul qilasiz. Bu hali hammasi emas. Sizga yana sovg'alarimiz bor. Keling. Rahmat. Doimiy homiyimiz Nushi savdo belgisidan mana shirinliklar, pechenyelar, farzandlaringiz uchun, bola-chaqa, ro'zg'or, anchaga yetadi. Va ko'rsatuvimiz bosh homiyisi zeleniy choy savdo belgisi ostida ishlab chiqarilgan 5 xil turdagi xushbo'y hidli yangicha kir yuvish vositalari, oddiy va avtomat. Rahmat. Bularning barchasi sizga. Rahmat Botir aka. Azizbek, ko'rsatuvimizning intihosida yurtdoshlarimizga, san'at sevar xalqimizga chiroyli niyatlaringiz, ezgu tilaklaringiz bo'lsa, marhamat. Ota-onalarimiz baxtimizga sog' bo'lsin, yurtimizga ko'z tegmasin. Iloyim, bundan ham gullab yashnab yuraveraylik. Hamisha yaxshi kun bo'lsin, xursandchilik bo'lsin. Biz san'atkorlar xizmatda, sizlar hurmatda bo'lib yuraveringlar. Sizlar har biringlar biz san'atkorlar uchun qadrlisizlar. Har biringlarni hurmat qilamiz, yaxshi ko'ramiz. Sog' salomat bo'lasin. Iloyim san'atsevar xalqimizga ko'z tegmasin, yurtimizga ko'z tegmasin. Rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Tashakkur sizga. Rahmat. Bergan sovg'alarga rozi bo'ling. Toshoyna ko'rsatuviga ham baland parvozlar tilayman. Iloyim ko'z tegmasin va eng birinchi savollaringizga ko'z tegmasin, Botir aka. Rahmat. Siz yana o'ylab turing, keyingi yil yana kelib qolamiz. Xo'p, rahmat. Aziz teletomoshabin do'stlar, biz esa bugun ko'rsatuvimiz qahramoni ajoyib xushovoz xonanda Azizbek Bekmurodovni xonadonlardan qo'lga kiritgan sovg'alarni olib, muzeyga yo'l olamiz. Ko'rsatuvimiz bugungi qahramonni xonadonlardan quruq qaytganimiz yo'q. 2 ta antiqa eksponatni muzeyga olib kelishga muvaffaq bo'ldik. Bugundan e'tiboran ajoyib xonanda Azizbek Bekmurodovga tegishli bo'lgan 2 ta antiqa buyum bizni muzeyimizdan o'z o'rnini egallaydigan bo'ldi. Aziz teletomoshabin do'stlar, sizlar bilan nasib etsa ro'parosa bir haftaga qadar xayrlashamiz. Aynan mana shu nuqtada ko'rsatuvimizga yakun yasab qolamiz. Yurtimizga kelayotgan qish mavsumi bilan barcha yurtdoshlarimizni muborakbod etamiz va umuman olganda havoning harorati qanday bo'lishidan qat'iy nazar sizning kayfiyatingiz doimiy bahoriy bo'lishiga tilakdoshmiz. NTTni kuzatishda davom eting, xayr, salomat bo'ling. Zeleniy choy kir yuvish vositasi.